Yo, o'zimizga bo'lashadi ekan u. Barcha-barchalaringizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Vaziriz. Bugungi videoda biz qurol modda mazza qilib o'ynaymiz. Bu qurol modning ismini ham bilmoqchi bo'lsangiz, bu chap tarafda, o'ng tarafda turyapti. Mana Webmon for Minecraft deb turadi. Play Marketga yozsangiz va men shundan yuklab oldim. Shu ilovadan endi esa qurollarni olamiz va mazza qilib o'tib o'ynaymiz-da. Ha, endi esa qurollarni olamiz. Keyin esa buni ham olamiz. Mo16 deyapti va Square deyaptimi? Miyot 1911 deyapti. Hamma pistoletni ham oldik va avtomat. Hali qurollar ko'p, mana shularda. Endi yana bittasini olamiz-da. Pistolet bor ekan, o avtomat qanday yarashib turibdi. Wow, zo'r ekan, qaranglar. Wow, avtomat zo'r yarashyapti. Mana shunda sinab ko'raychi. Men senga bilaman, tuqqaningga pushaymon qilaman deydilarmi? Yo, mana senga. Mana bunda o'tib ko'ramiz. Wow, menga bu qurol yoqib qoldi. Qaranglar, qanaqa yarashyapti, qaranglar. Zo'r turibdi-ya, qo'limizda-da. Qo'limizda o'tirganda-da zo'r turyapti. Ammo bu qurol ismini aytdim sizlarga. Bu juda zo'r qurol ekan aytdim. Hozir nima gapirishimni ham bilmayapman. Qaranglar, zo'r yarashyapti-ya. Men sizlarga qurollarda o'taman, o'qlarni boraman, mayli desa, nima qidiramiz? Ana shu narsalarni o'ldirish kerak. Ismini ham kommentda yozib qoldiringlar. Hozir men esimdan chiqib turibdi. Kommentda yozib qoldiringlar. Nima deylardi? Esimdan ham chiqib ketdi shularga. Qaysi o'tib ko'ramiz? Shunda o'tib ko'ramiz. Men senga tuqqaningga pushaymon qilaman. Men senga mana shu zo'r qurol ekan. Bitta o'qni o'ldirib qo'ydim. Men jallodman. O'qlar juda chiroyli ekan. Juda chiroyli, juda chiroyli. Men senga unga o'lmayapti. Qarang, o'q tushyapti, qarang. Yana bitta o'tib ko'ramiz. Men senga tushdimi? O'q tushdimi? Tushdi. O'qlar yo'qolib qoldi. Amalga chiqsa yo'q. Endi sen o'tib ko'ramiz. Men senga. Endi esa pistolet o'tib ko'ramiz. Nega o'lyapti? Pistolet juda yaxshi ekan, unda sifati zo'r. Nega tegmayapti yoki tepaga ketyaptimi? O'ylab ko'rish kerak. Men senga unda, men jallod, men senga, seni o'ldiraman. Yoki o'ldirmasammikan? Nima bu? Qaranglar, bitta o'q otsam shunaqa ekranim yaqinlashib qolyapti, ko'rdinglarmi? Yoki bu Minecraftdagi odamnikiga o'xshash bir narsamikan? Mayli, bunga e'tibor bermaymiz. Bu nima? Qaranglar, shunga o'tib ko'raylikchi. Qaranglar, narsa chiqib ketadi. Esimdan chiqyapti. O'tni, olovni bir narsasi bo'ladi-yu. Qop qora narsa chiqadi-yu. Shuni esimdan chiqib turibdi-da. Esim deyapman. Mayli. Aytkincha do'stlar, sizlarga bitta so'zim bor. BMW yoki Mers kommentda yozib qoldiringlar. Mayli, endi bir narsa, Golemni shunaqada o'ldirarmikan-da. Mayli, invertorga kirdik va Iron Golem, bu nima yashil narsalar? Mayli, bunga e'tibor bermaymiz. Iron Golem, mana shunga olamiz. Endi esa Iron Golemni qo'yamiz. Qancha o'qda o'ldirar ekan? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bir narsa ish qilib bir narsa bunda o'tib ko'ramiz. Mana senga. Mana senga. Hozir seni o'ldiraman. Men jallodman. Seni jalloding keldi, ajaling keldi. 7-ajaling bu. Yaxki jallod. O'ldirib qo'ydim. Amalga chiqsa yo'q. Endi yana bitta golemni qo'yamiz. Endi esa mana bunda o'tib ko'ramiz. Bitta narsa, bitta qurolda. Nega o'lmayapti bu? Nega o'lmayapsan, bratishka? Men senga. O'ldirib qo'ydi. Pistoletdan zo'r yo'q. Pistolet yoki avtomat. Kommentda yozib qoldiringlar. Endi esa yana bitta golem qo'yamiz. Endi snayperda o'tib ko'ramiz. Men senga. Nega tegmayapti? Bitta o'q bo'ldi, ikkita o'q. Yana bitta o'q otib ko'rish kerak.
3 to'q. Qanchoqda 4 to'qda. Voy, ammo snayper ham zo'r, ammo to'g'rimi obunachilar? Snayper zo'r. Echkini bitta udar o'ldirib qo'ydi. Bitta udar o'ldirib qo'ydi. Aha. U yoqda bitta echkini ko'rdim, hozir shuni yoniga boryapman. Pistolet o'tib ko'rish kerak. Bitta o'q. To'xta, 2 to'q. Voy, 2 to'q o'ldirib qo'ydi-ya. Pistoletdan zo'r yo'q. Ammo o'q bosilib ketdi, bitta o'q ketdi, tovuqni bitta udar o'ldiradi. Aytganimda bitta udar o'ldirib qo'ydi. Endi esa nima qilamiz biz? Endi bir mob topishimiz kerak-da. Mob. O'zimiz qo'ymaymiz-da, mob topish kerak. Atroflarda mob yo'q ekan. Endi esa qidiramiz. Echki bor ekan. Echkijonim, to'xtasang-chi. Echkijon, qandaysan? Ahvol qanday? Mayli, boshqasini o'ldirib ko'raman. Echkijonim, echkijon, yaxshimiz? O'ldirib qo'ydim. Yaxshiman deb qo'ysangiz zo'r bo'lardi, ammo mayli, endi esa mob qo'yishda topish kerak, qo'yish kerak deb mana o'zimiz mob topib ko'raylik endi bir. Mayli, bitta mob qo'ysa hech narsa bo'lmaydi. Bu modni albatta telefonga sig'adi. Bu meniki telefonda o'ynayapman. Mana ismini ham yana qaytadan aytaman. Weapon Guns deydi. For Minecraft. Play Marketda yozib ko'rsangiz chiqadi. Chiqadi, aniq chiqadi. O'zi qancha mabaligini bilmayman, mayli, endi esa nima bo'lib qaranglar. Aylanishni qaranglar. O'q chiqib ketyapti, qaranglar, ko'rdinglarmi? Bu aylanyapti, buni oldi. Ko'rdinglarmi? Bu yana bitta qurollardan olib ko'ramiz. Endi qaysidan olib ko'rsak ekan? Pistolet bor ekan. Endi esa mana bundan olamiz. AKM deydi. AKM 117 deydi. AKM zo'r-ku. Zo'r qurol, ammo uda pistolet, boshqacha pistolet ekan bu. Endi qaysidan olsak ekan? To'telar. Bu nima? Qaranglar, bu nima? Buni qaranglar, qilcham bor ekan. Olib ko'ramiz. Bitta hayvon topish kerak, bitta hayvon. Bu qilchni qaranglar. Qo'limda turishini qaranglar. Meni shamshirim bor endi meni. Bu qilchni qaranglar, chiroyliligini. Juda chiroyli ekan. Iron Golemni qo'yib ko'raylik-chi, endi seni o'ldiraman. Men jalloting keldi bu yoqqa. Endi Iron Golemni ham o'ldirdim. Yana qo'yaman bitta udar, 2 udar, 3 udar va 4 udar va 5 ta. Snayperdan qilchadi qoladi ekan, mayli. Gapira olmayapman. Nega gapira olmayapman? Seni o'ldiraman. Bitta udar o'ldirib qo'ydimi? Bu qaranglar, buni qaranglar. Bu AKM-ku. Mana bunda sigara sanab ko'ramiz. Sen yoki temir aslaga kiydingmi yoki nega bug bo'lyaptimi? Mayli, bunda o'ldirib ko'ramiz. Bu yoqqa endi. Bu yoqqa qochsang-chi. Nima bu, itmi? It! Bu yoqqa, o'ldiraman seni, o'ldirmay qo'ymayman. O'ldiraman seni o'ldiraman. Kechqurun ham tushyapti. Aniq. Kechqurun ham tushyapti. Qaranglar, yulduzlar, osmonlar, oylar, kunlar, yillar o'tib ketadi. Mayli, endi esa boshqacha qurol olib ko'ramiz. Men yoki qanaqadan olamiz? Pistolet o'zakmikan yoki mayli, bundan olamiz. Bundan olmaymiz. Qaysidan olsam ekan? Yo'q, olmayman, kerak emas. 100lik olaman. 100likmi? Nima bu? Nima? Komment yozib qoldiringlar ismini. Qaranglar, zo'r, ammo bu qurol ham. Zo'r. Undan yaxshisi yo'q. Mayli, endi ham qaranglar, chiroyli qo'lda qanaqa turyapti. Pistoletni qaranglar. Zo'r ovoz chiqarar ekan, Ma senga. Nega tegmayapti? Endi tegdi. Mayli, tegdi.
Golemda sinab ko'ramiz ham. Golemda sinab ko'ramiz. Bu yoqqa endi 1, 2 ta, 3 ta. Demadi, endi seni qilichda o'ldiraman, qilcha chopaman bu yoqqa. O'ldirib qo'ydim. Mayli endi esa qurollar bor ekan. Endi esa xayrlashadigan payt keldi. Endi esa qurolning ismi ham Weapon for Minecraft deb Play Marketga yozsangiz chiqadi. Amal sizlar bilan vazirimiz bo'ldi. Keyingi video xayr obunachilar.